hammaga assalomu alaykum sizlar bilan Nur Muhammad apple va bugungi videomizda biz apple tomonidan taqdim etilgan yangi flagman iphone modellari ya'ni iphone 14 pro modeli haqida gaplashamiz o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi kamerada yangi rang o'ziga yarasha noodatiy rang oldin buni ranglarda smartfonlar chiqazilmagan aynan apple tomonidan va qo'shimchasiga bizda yana bir yangi rang lineykadagi yangi rang ya'ni space black rangi mavjud bu graffitoviy yoki space gray emas balkim aynan space black bo'ladi o'zgarishlar uncha katta emas lekin baribir ushbu rangimiz ham eksklyuziv hisoblanadi va juda ham ko'pchilik insonlarni hozirda o'ziga kasal qilib qo'ydi desak mubolag'a bo'lmaydi va shaxsan o'zimga ham yangi ranglarda eng ma'qul kelgani aynan space black bo'lib turibdi bugungi videomizning bosh mavzusi bu albatta iphone 14 Pro ni yangiliklar haqida bo'ladi ya'ni yangi fishka va funksiyalar haqida va videomizni oxirida man Uh, o'n pro modelimizni iphone 13 uch pro va yani uh, uh, o'n ikki prolari bilan taqqoslab bermoqchiman nimaga desanglar masalan sizlar ya'ni o'z kuzatuvchilarimiz o'n ikki pro yoki o'n uch pro modelidan foydalanasizlar va aynan ushbu holatda iphone 14 pro ga upgrade ya'ni aphone o'n to'rt proni xarid qilish qanchalik to'g'ri va noto'g'ri bo'ladi degan savolga sizlarga chotka javob berib o'tmoqchiman manimcha bu juda ham qiziqarli mavzu unda biza boshladik va videoimizni birinchi bo'lib man gadjetlarni narxidan boshlab bermoqchiman hozirda ya'ni yigirma ikkinchi sentyabr kuni iphone 13 pro modellarini toshkentda katta defitsit bo'ldi, ya'ni bularga talab katta lekin bozorda juda ham kam miqdorda kirib kelgan yani ushbu modellar shuning uchun narxi odatiydan ancha balandroq bo'lib turibdi va narxlar bilan bog'liq bo'lgan ushbu holat yana taxminan 1-2 oy davomida davom etishi kutilyapti iphone 14 pro modelimizni 128 GB yigirma versiyasini ya'ni boshlang'ich komplektatsiyasini siz hozirda toshkentda 1550 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi yangi taqdim etilgan rangi esa ozgina qimmatroq ya'ni 50 dollarga qimmatroq bo'ladi va 1600 dollarni tashkil etadi bugungi videomizda bosh hamkori esa Inbox do'konlari bo'ladi sizlarga qisqacha manzilni tushuntirib o'tadigan bo'lsam hozir biza texno olam minor C qator 109 yuz do'kondamiz tushunarli qilib aytadigan bo'lsam malika bozori orqasidagi yangi qator va sizlarning do'konni ichiga taklif qilamiz Inbox'da siz bu va yangi iphone modellarini hamma turdagi android smartfonlari sifatli aksessuarlar va yana ko'plab boshqa texnikalarni qulay narxlarda va eng muhimi 100 kunlik kafolat bilan xarid qilishingiz mumkin va eng muhimi esa nurmuhammad apple promokodi bilan kelsanglar qaynoq chegirmalarga ega bo'lasizlar hammanglarni Inbox'da kutib qolamiz apple kompaniyasini 7 sentyabr kuni bo'lib o'tgan taqdimotidan keyin juda ham ko'pchilik internet foydalanuvchilari appleni xit qilishga o'tishdi ya'ni yangi iphonelar bilan bog'liq albatta bu negativ fikrlar chunki juda ham ko'pchilik insonlar iphone 14 dan o'ziga yarasha smartfonlar olamidagi revolyutsiyani kutayotgan edi ammo o'zinglar guvohi bo'lganinglardek apple kompaniyasi har doimgidek o'ziga yarasha kichkina kichkina o'zgarishlar bilan yangi iPhone modellarini va umuman hamma gadjetlarni rivojlantirishda davom etyapti va bu holat juda ham ko'pchilik insonlarga ma'qul kelmayapti chunki masalan sizda o'n uch pro bo'lsa siz o'n to'rt pro o'tmoqchi bo'lsangiz tabiiyki bu yerda juda ham katta o'zgarishlarni siz sezmaysiz asosiy o'zgarishlarni man uchta deb aytgan bo'lar edim birinchisi bu albatta smartfonimizni display bilan bog'liq ya'ni birinchi o'rinda bu always on display texnologiyasi ya'ni smartfonimizda hozirda always on displayda turibdi va unga bir marta tap qilsak odatiy holda ishlashni boshlaydi va displey qismini o'zida yana bir iphonedagi katta o'zgarish bor ya'ni dynamic irland cholka hozirda olib tashlangan va uni o'rniga apple прямоо hajmdagi o'ziga yarasha kamera va sensorlar uchun joy ajratib qo'ygan va aynan ushbu texnologiya bilan juda ham ko'plab yangi funksiyalarni tadbiq etgan bular haqida sal keyinroq sizlar bilan albatta gaplashib o'tamiz iphone o'n to'rt prodagi eng katta o'zgarishlar aynan displey qismi bilan bo'lgan deb o'ylayman birinchi o'rinda man yяркосiga to'xtalib o'tmoqchiman har bir smartfonni displeyini yorug'lik darajasini o'lchash uchun nit tushumchasi ishlatiladi va iphone o'n to'rt pro modelimizda displeyni яркостi 2000 ming nitgacha ko'tarilgan va o'tgan yilgi modellar bilan taqqoslasak iphone o'n to'rt pro va 14 to'rt pro maxni displeyi anchagina yorug'roq bo'lgan va ushbu funksiya ayniqsa kunduz kuni tashqarida telefondan foydalanayotgan paytingizda sizga juda ham as qotadi deb o'ylayman displayimizni hajmi oltiyu bir dyum va bir yuz yigirma gers texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqarilgan разрешения keladigan bo'lsak bir ming bir yuz yetmish to'qqizga ikki ming besh yuz ellik olti piksel bo'ladi va ushbu displeyimiz alet texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqarilgan umumiy qilib aytadigan bo'lsam oldi tarafdan iphone o'n to'rt pro modelimiz juda ham chiroyli qilib ko'rinyapti iphone o'n to'rtdagi yana bir katta o'zgarishlardan biri bu albatta always o'n display texnologiyasi bilan bog'liq ko'rib turganinglardek hozir man blokirovka ekranni bir marta bosyapman ammo displey o'chmayapti va uni o'rniga blokirovka ekrandagi fonni яркост ozgina tushyapti va bizga mana bunday holatda kerakli ma'lumotlarni ko'rsatib turibdi always on display texnologiyasi bo'yicha sizlarga yanada ko'proq ma'lumot beradigan bo'lsam birinchi o'rinda akkumlyatorga buni katta ta'siri bo'lmaydi chunki sizlar блокировка ekranni bosganinglardan keyin birinchi o'rinda yяркостi pasayadi displeyni va геов bir yuz yigirma гер bir ерgacha tushadi ya'ni sekundaga bir marta kadrlar almashadi xabaringlar bor ushbu texnologiya android smartfonlarida bir necha yillar oldin ishlatilgan va o'n to'rt pro modelimizda ahamiyatli tarafi shundaki always o'n juda ham yorug' bo'lib ko'rinib turadi masalan ikkinchi o'n to'rt pro smartfonimiz hozirda uch holi turibdi ammo sizlar ham i men ham bemalol hamma ma'lumotlarni o'qiy olaman va hattoki aboy ham manga chotki darajada ko'rinib turibdi kamera qismi haqida gaplashadigan bo'lsak iphone o'n to'rt pro va o'n to'rt pro max modellarimizda o'tgan yilgi model ya'ni o'n uch proga qaraganda kamera moduli yigirma foizga kattaytirilgan va aynan o'n uch pro modelimizni korpusi maksga qaraganda nisbatan kichkinaroq bo'lganligi sababli kamera bo'limi orqa korpusda juda ham katta joyni egallab turibdi va o'zinglar guvohi bo'lganinglardek kamera deyarli yarim korpusdan kattaroq joyni egallab qolgan funksional jihatidan gaplashadigan bo'lsak apple kompaniyasi va nihoyat o'zining 12 ikki megapixelli sensorlarini qirq sakkiz megapikeli yangi zamonaviy sensorlarga almashtirdi va o'z o'rnida ushbu texnologiya albatta endilikda iphoneda suratga olinayotgan rasmlarni sifatiga juda ham yaxshi ta'sir o'tkazadi zum funksiyasiga ham to'xtalib o'tmoqchiman albatta iphone 14 to'rt proda uch karra optiческий zum o'rnatilgan eslatib o'taman opтический zum zoom, циfrовой zumga qaraganda suratga olinayotgan foto va videolarni sifatini umuman tushirib yubormaydi va bu yerda yangi funksiya o'rnatilgan ya'ni uh, iphone o'n uch pro esinglarda bo'lsa uh, srazu uch karra zumga o'tkazib yuborish imkoniyati bor edi kamerada bu yerda esa iphone o'n to'rt proda siz ikki karra va uch karra оптический zumlardan bir vaqtning o'zida foydalansanglar bo'ladi va shaxsan o'zim uchun bu juda ham e, katta qulaylik bo'ldi Cinematic mode, ya'ni kino effekt birinchi bo'lib iphone 13 pro modellarida tatbiq etilgan edi va hozirda iphone 14 Pro da bu funksiya yanada kuchaytirildi ya'ni e, sifati oshirildi iphone 13 siz, HD, de, Pro da siz faqatgina hd o'ttiz fps formatida kino effektdan foydalansangiz bo'lar edi 14 pro modelimizda esa endilikda to'rt ka разрешения mavjud bo'ladi va shaxsan o'zim ushbu funksiyani tekshirib ko'rdim to'rt ka effekti kino effekt просta super darajada ishlayapti va mobil mobilograf yoki telefonda kontent yaratish bilan shug'ullanadigan insonlar uchun bu funksiya juda ham asqotadi deb o'ylayman hozirgi kundagi yangi iphonelardagi eng хайповый ya'ni mashhur funksiyalardan biri bu albatta a, action mode bo'ladi ya'ni telefoningizda joylashgan stabilizatorni yanada kuchaytirilgan agressiv rejimda ishlatishga majburlaydi masalan siz sport bilan shug'ullanayotgan paytingizda albatta yugurasiz va ba bir vaqtni o'zida siz atrof muhitni suratga olmoqchisiz albatta bu holatda videoni sifati juda ham past bo'ladi chunki yugurayotgan holatingizda video o'ziga yarasha yoqimsiz chiqadi juda ham ko'p движения bo'ladi ammo iphone o'n to'rt pro bu muammoni juda ham sifatli tarzda yechdi va hozir man sizlarga ushbu funksiyani real hayotda o'zini qanday ko'rsata olishini ko'rsatib bermoqchiman hozir biza iphone o'n to'rt pro modelimizdagi action modni o'n uch pro maxdagi oddiy videolarni suratga olish rejimi bilan yugurgan holda test qilib ko'rsatib beramiz natijalarni o'zinglar ko'rib bemalol baho berib olsanglar bo'ladi umumiy qilib aytganda iphonlarni kamerasi o'zi dunyo bo'ylab eng kuchlilardan biri hisoblangan ammo ularni bittanoi katta minus tarafi bor edi ya'ni rasmga olishlar bo'yicha google pixel yoki OnePlus modellariga, hatto ki yangi taqdim etilgan samsung galaxy s 22 Ultra ga ham sifat bo'yicha ozgina yutqizib qo'yayotundi ammo yangi 48 sakkiz sensorlar yordamida ushbu muammo nisbatan to'g'rilandi deb ayt olaman dynamik irland ya'ni dinamik orol haqida gaplashadigan bo'lsak aynan ushbu texnologiyani siz juda ham ko'plab kreativ yo'llarda foydalansangiz bo'ladi buning uchun siz o'zi kerak bo'lgan maxsus pриложения larni bo'ladi masalan iphoneni o'zini sekundomer ilovasidan bi hozirda taymerni yoqyapmiz va sekundomer ilovasidan chiqib ketyapmiz va taymer ishlashini iphone bizaga dynamic Island orqali ekranda ko'rsatib beryapti Dynamic oroldan biz diktafon ilovasida ham foydalansak bo'ladi masalan zapisni bosib bosyapmanman va diktafondan chiqib ketyapman ko'rib turganiglardek mana qancha zapis qilinayotganligi va zapis qilinayotgan audioni o'ziga yarasha vizuali dynamik irelandda ko'rinib turibdi bu boshqa ilovalar bilan ham ishlaydi masalan Spotify, youtube music va yana boshqa ko'plab ilovalarda juda ham tez orada razrabotchiklari ya'ni programmistlar aynan ushbu dynamic irlend bilan o'zgarishi eksklyuziv funksiyalarni tatbiq etadi deb o'ylayman va xudo xohlasa keyinchalik man o'zimni kanalimda aynan ushbu texnologiyani yanada chuqurroq o'rganib chiqib sizlarga dynamic irland haqida yanada to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman eng muhimi ya'ni hammalarni qiziqtirgan savol iphone 13 pro yoki 12 ikki prodan yangi iphone 14 pro ga o'tish qanchalik to'g'ri va noto'g'ri bo'ladi degan savolga men javob berishga to'g'risi ozgina qiynalyapman chunki o'ziga yarasha plyus taraflari bor ushbu smartfonimizni aytib o'tganimdek kamerasi displeyi ammo baribir juda ham ko'pchilik insonlar uchun bu qiziqmas bo'ladi deb o'ylayman chunki iphone 13 pro bilan juda ham o'xshashib ketadi ushbu smartfonimiz masalan kamera qismini aytadigan bo'lsak Ma uzum, ma ki, bloger, a, man o'zim mobilograf yoki bloger bo'lganligim uchun sababli bu funksiya man uchun muhim hisoblanadi ammo oddiy foydalanuvchilar uchun iphone o'n uch oyda tursa iphone o'n ikkini kamerasi ham yetib ortadi deb o'ylayman aytmoqchimanki aynan ushbu savolga javobni faqat o'zinglar topa olasizlar aytib o'tganimdek agarda sizlarga kuchli kamera kerak bo'lsa yoki oxirgi texnologiya sizlarni haqiqatdan qiziqtirsa albatta iphone o'n to'rt pro modelini xarid qilsanglar to'g'ri bo'ladi ammo ushbu narsalar sizlarga unchalik qiziq bo'lmasa albatta uh, iphone o'n uch pro yoki o'n ikki proda qolib keyinchalik iphone o'n beshlarni xarid qilsanglar ancha to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman shu bilan bugungi obzorimiz o'z yakuniga yetdi do'stlar o'ylaymanki yaratayotgan kontentimiz sizlarga ma'qul kelyapti va shuning uchun albatta kanalimizga obuna bo'lish va videomizga like va komment qoldirish esingizdan chiqmasin va aynan shu yo'l orqali sizlar bizani kanalimizni rivojlanishiga yordam bera olasizlar va bu albatta o'z o'rnida bizga kelajakda yanada sifatliroq va qiziqarli kontent yaratishga yordam beradi har doimgidek sizlar bilan Muhammad apple bo'ldi keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar